Archa qo'y bozori. Nech puldan bular? Nech puldan? 5 million kami emas. Nechta bu yerda? 20 ta? Nech puldan bulari? Nech puldan berasizlar? Yarimdan bozor so'radi. Bermanlarmi? Yoshi nechida? 1 yoshga to'lganmi? Va eshak degan eshak. Eshak bo'lgan? 5 milliondan 4,5 milliondan bermayapti. Eshak bo'lgan qo'chqor. Hammasi qo'chqor a? Qo'chqor ekan. Telefon nomeri qoldirasanmi? 33lik 33lik 232 232 0690. 0690. Kimgadir shunaqa qo'chqorlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz. Bu tomonda ham bor. Pastlarni qo'ylari bo'ladi ularda. Ular tayyor boqmaydi. Juni olingan. Ha, bu qoni zo'ri. Men bilmayman kimga solsang ko'paysan, men bunda achchiqlanish yo'q. Lekin bu rahmat demaydigan ishlar. Menga farqi yo'q. Lekin mana shu mavzu bo'ldimi? Men keyin odam. Men bir narsa yo'qsa bo'ldi. Pul o'zim pulga olaman. Lekin bo'ldi mana bunda senga solsa salam bo'ldi. Men 5 Zo'r novvoz ekan. Mana bunday, yana bitta gap bor. Yana mayli mana bu sanab yurma, yurma dema, mana yurma, yurmay demayman. Bo'ldi. 5 kilo tayyorlab berasan, nima bo'lsa mani bo'ynimga. O'lsam bo'lsam, 5 kilo tayyorlab berasan. Shu ishiga 5 kilo tayyorlab berasan. Olmuş oldu toptu. Nechi kilosa pul berasiz? 5 kilo kam beraman. 5 kilo. Nechi kilosa berasiz? 100 kilo bo'lsa 95 kilo. Bir tonna bo'lsa 5 kilo kam. Man prosent deb so'raganim yo'q. Taroziga bo'ldimi bu? Tema Modiniki. 5 kilo tayyorlab berasan. 100 kiloga 5 kilomi? 100 kiloga ne? Ham chiqar kilo, 5 kilo oladi kaybashi. Kam pul ishlar. Shash. 5 kilo oladi. 66 million so'rayapti. Necha kilo chiqsa 5 kilo tashlab berasan deyapti. 100 kiloga 5 kilo. Vodiydan ekan, vodiydan buqasi ekan.